Assalomu alaykum, ora bo'lsa aka. Assalomu alaykum. YouTube ahli, yaxshimisizlar? Shahrixon ahli, hozir mana men Oqko'prik Uray milliy mahallasidan O'rta Sharxonga qarab yo'lga chiqdim. Sizlarga chiroyli kontent bo'lsin. Musofirdagilar anchadan beri ko'rmaganlar o'zini mahallasini, yurtini yoki bo'lmasam tarixda qolish uchun mana anchadir muddatdan keyin tarix bo'ladi-ku bu ham. 5 yil, 10 yil, 20 yildan keyin ham ko'raveradigan. Xohlasa bir chiroyli kontent qilish niyatidaman. Hech qanaqa manfaatsiz. Faqat sizlar uchun. O'zi asli bu videoda niyat qilishimga qaranglar-da, lekin niyat qilib hech narsa gapirmayman. Boshqa davlatdagilar ham ko'rsin degan. Meni ko'rolmaganlar uchun o'zimni ko'rsatib qo'yay. Ozgina ko'rsatib o'zimni reklama qilib qo'yay deyman. Kim gapiryapti deyman. Mana shahrimiz, mahallamiz, yurtimiz. Assalomu alaykum. Qadrdon Shahrixonimiz. Markazlashib ketyapmiz, keyin yana markazdan uzoqlashamiz. Shahrixon do'ngalaylar shahri desa ham bo'laveradi. Aylanib o'tganimizda nimasi ko'rgan bo'lsanglar, lekin do'ngalay bor edi. Bu qadrdon yamalar, hozir qadrdon bo'lib ketganmiz. Hamma yamani taniymiz. Chunki bu yerdan ko'p o'tamiz. Nimadir bo'ldi-da. Mashinaning tepasida bir narsa bormi degan. Doppa tushib ketdi. Mayli, yaxshilikka bo'lsin. Bahor kelib, dov-daraxtlar mana yashilga burkanyapti. Mana daraxtlarimiz gullayapti. Majnuntolni qaranglar, chiroyliligini. Va maşallah. Aynalarda yoqamiz ekan. Klimat kontrolda yoqamiz ekan. 24 gradus. Aka yuring. Sariqda ham to'xtab bera olaman. Ancha gapiraman. Bir, ikki, uch. Qani ketdik. Amakini yugurishini ko'rdinglarmi? Yurishi bilan yugurishi bir xil ekan tezligi. Onu yusabet qaranglar. Transformer bo'lib ketibdi. Aka yuring. Yur, to'xtab turibman. Ya bismillah. Devona qiz men oldimga kelmadi ham. Bashar ham aytib qo'ydi shekilli-da. Pul bermaydi deb. Jimot degan. Kamera, chorraha. Bundan pul chiqmaydi deb.
eshigim yaxshi yopilmaganiga signal cholyapti. Orta yoldan görmüyor oğlum ya. Bilmasdan palasangiz zo'rsichi. Bu o'g'limni qo'l ko'targan 3-o'g'lim. Hozir markazlashmadik, ancha chekkalashib ketyapmiz. Markazdan O'rta Sharxonga borish noqulay, judayam qiyin. narxlar o'ta probka. Bu holat bilasizlarmi bizga qanaqa? Umuman probka emas hozir. Yaxshi, normal holatda. Yo'l so'rayib turgan mashinalar tezda yuraversa-da. O'tishdi qaranglar. O'zi bog'chadan o'rgatishda boshlaydi yo'l qoidalarini. Shu katta bo'lgandan keyin esdan chiqib qoladimi deyman-da. Ayniqsa shu ayollar. Svetofordan peshoxoddan o'tyapman-u bo'ladi. Peshxod degani hamma payt ruxsat beradi degani emas u. Xohlagan payt bosib ketavermaydi-yu. Mana knopkali svetoforda ham o'zini qoidasi bor. Bitta odam kelib turib o'zi uchun butun boshli ko'chani to'smaydi. Kutadi, u chekada ham, bu chekada ham kutib turadi. Necha bir 2-3 ta bo'lgandan keyin o'tadi. Endi qaraylar, odam kelmayaptimi, odam kelmaydigan paytda iloji yo'qmi? Misol 2-3 minut rosa oshib ketsa, kutib keyin knopkasini bosadi. Yaqinda ko'rdim, Namangan shaharda har bitta odam o'ziga bittadan knopka bosyapti-da. Ikkita mashina o'tishga ulguydi yoki 3 ta. Ulardan ulguymaydi. Uni pastda endi. O texnika meni yurganlarda ham ozgina o'ylaylar, ko'p emas.